Bog'cha mahallaga yaqin. Ayniqsa Dildor Selimga juda ham yaqin. O'sha Targovidan ozgina o'tgandan keyin menga ham yaqin. Bog'cha yangi, bola-chala kam, basseynlari katta, sharoitlari, remontlari yangi. Narigi bog'chasi ham yomon emas edi. Ayniqsa narigi bog'chada bog'cha pasini bolalarim juda ham yaxshi ko'radi. To'g'risini aytaman, o'zim ham hurmat qilaman u ayolni. Faqat u yoqda bog'chada bolalar ko'payib ketganda, bog'chaga nisbatan bola ko'p. Kichkina ham territoriyalari. Bu yoqda katta bo'lganiga olib keldim. Yana oldindan bir narsa deya olmayman. Chunki yana qaytib eski bog'chasiga borishim mumkin. Yo'q, bu yoqqa kelmaymiz, yoqmadi dedim. Bu yerda menga bog'cha pasini qarashi yoqmas. Endi hamma narsa bo'lishi mumkin. No, bog'cha yangi bo'lganiga, sharoitlari yangi, bola kam bo'lganiga bog'chasini almashtirib ko'ray dedim.